Atigi 6,5 sekund do'stlar. Hozir biz ya'ni Sergeli ko'chalarida, shaharda yuribmiz. Adaptivni, ya'ni intellektualni avtopilot cruise kontrolga qo'yib qo'yganman. O'zi polosada ketyapti. Tezlikka ограниченияni 50 ga qo'yib qo'yganman. Ham polosa ushlaydi, ham tezlik ushlaydi, ham oldidagi distansiyani ushlaydi. Mana menga signal chalyapti, ogohlantirish. Men hozir buni rolni ushlamasam, haydovchi uxlab qolganini bildirib, o'zini o'zi yo'lda parkovka qiladi. E'tibor beramiz hozir parkovka qilinishiga. Mana. Mashina to'xtayapti. Sababi men uxlab qolgan bo'lishim mumkin yoki nimadir holat bo'lgan bo'lishi mumkin. Geely avtomobillarda antiradar funksiyasi ham bor, ya'ni har bir yurayotgan yo'lingizdagi ограничение 60 gami, 50 gami, 70 gami agar siz o'sha tezlikdan o'tib ketadigan bo'lsangiz, sizga signal chalib ogohlantiruv beradi. Ya'ni sen belgilangan tezlikdan o'tib ketyapsan. Xavfsizlik jihatdan juda ham ko'p funksiyalari bor. Oddiy misol, avtomobilimiz pavorotnik yoqmasangiz chiqishga yo'l qo'ymaydi polosadan. Rol vibratsiya beradi va avtomobil o'zini to'g'ri tutishga harakat qiladi. Vah! Uchyaptimi bu? Uchyaptimi? 4 ta vedushi, ya'ni 4x4 oltishini hisobiga 6,5 sekundda tashkil qiladi bu Geely Manjaro modelimiz. Albatta Volvo texnologiyasi asosida 2 li turbina motor qo'yilgan, 238 ot kuchiga ega bo'ladi. Shuni hisobiga tezlikka xush ko'ruvchilar yoki bo'lmasa komfortni, sport holatda haydashni xush ko'ruvchilarga aynan Geely Manjaro modelimiz juda ham mos deb o'ylayman. Test drive'ga keling va o'zingiz sinab ko'ring.